Allohning kitoblariga biz iymon keltiramiz. Oxirgi kitob Qur'oni Karim. Qur'oni Karimdan oldin Injil, undan oldin Tavrot va undan oldin Zabur nozil bo'ldi va bir necha payg'ambarlarga sahifalar nozil bo'ldi. Alloh taoloni qarang, 124 mingdan oshiq payg'ambarlar keldi. Hattoki bir davrda, bir shaharda bir necha payg'ambarlar yashagan. Shunday davrlar bo'lgan. Masalan, Musa alayhissalom o'zlarini, inalarini, tug'ishganlarini, Xorun alayhissalomni Alloh taolodan so'rab oldilar. Bir davrda aka-ukani payg'ambar bo'lishi yoki undan oldingi davrlarda bir zamonda, bir vaqtda, bir shaharda bir necha payg'ambarlar bo'lgan. Shuning uchun payg'ambarlarning adadi ko'p. Lekin bularning orasidan bir nechalariga sahifalar nozil bo'ldi, masalan, Ibrohim alayhissalomga o'xshagan payg'ambarlarga va 4 ta payg'ambarga Alloh taolo kitobni nozil qildi. Masalan, Zabur nozil bo'lgan davrda yer kurrasi uzra Zaburning hukmi joriy bo'lgan. Undan keyin Tavrot nozil bo'lgan bo'lsa, Zaburning hukmi to'xtatilib, Tavrotning hukmi joriy bo'lgan. Tavrotdan keyin Injil nozil bo'lib, Tavrotning hukmi to'xtatilib, Injilning hukmi joriy bo'lgan. Va oxirgi Qur'oni Karimning nozil bo'lishi bilan butun bashariyat uchun, butun insoniyat uchun bu avvalgi payg'ambarlarga nozil bo'lgan kitoblarning hukmi to'xtatilib, Qur'oni Karimning hukmi joriy bo'lgan. Biz lekin hamma payg'ambarlarga, boshqa payg'ambarlarga nozil bo'lgan kitoblarga biz iymon keltiramiz.